Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Bugun ko'pchilik bilgan mavzu, ya'ni USMLE haqida gaplashamiz. Ko'pchilik USMLE nimaligini biladi, USMLE tarkibini ham biladi, lekin aniq ayta olmayman, videoni oxirigacha ko'radigan bo'lsangiz, bilmaydigan juda ham ko'p ma'lumotlar chiqadi. Shu sababli tavsiya beraman, USMLE haqidagi bu temani albatta oxirigacha ko'ring. Hammaga assalomu alaykum. Do'stlar, bugun USMLE haqida gaplashamiz. Oramizda ko'pchilik USMLE haqida ozmi ko'pmi ma'lumotga ega, lekin bugun biz to'liq gaplashamiz. Videoni oxirigacha ko'ring, siz bilmagan juda ham ko'p ma'lumotlar chiqadi. Xullas, USMLE bu United States Medical Licensing Examination, ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlarida shifokor bo'lib ishlamoqchi bo'lgan har qanaqa odam topshirishi shart bo'lgan litsenziya imtihoni. Ha, to'g'ri eshitdingiz, bu litsenziya imtihoni. Litsenziya imtihoni, do'stlar, bizaga qanaqadir yot narsadek eshitilishi mumkin. Nimaga? Chunki butun MDH davlatlarida, xususan O'zbekistonda litsenziya etilgan hech qanaqa imtihoni yo'q, ya'ni shifokorligi nisbatan aytilganda. Nimaga? Chunki biz shifokor bo'lib ishlamoqchi bo'lsak, diplom o'zi yetarli. Umumiy amaliy shifokor bo'lib ishlamoqchimizmi? Diplomimiz, hattoki diplom ilovasi o'zi yetarli. Biz boshqa kardiolog, xirurg bo'lib ishlamoqchimizmi? Diplomi o'zi yetarli. Shuni eslab qolinglar, demak, bizga hech qayerda litsenziya talab qilinmaydi. Xo'p, bu nimasi bilan yaxshi yoki nima bilan yomon? Kelinglar shuni plus minusini tushuntirib beraman sizlarga. O'zbekistonda o'zi xuddi litsenziya yo'q deganimda, umuman litsenziya tizimi yo'qmi deysiz mumkin. Bor O'zbekistonda litsenziya tizimi, lekin bu litsenziya insonga emas, odamga emas, shaxsga emas, balki klinikaga, kasalxonaga olinadi. Ya'ni, misol uchun bitta klinika ochgan bo'lsangiz, bu klinikaga litsenziya olinadi va shu litsenziya ostida 100 ta, 10 ta, 20 ta shifokorlar ishlaydi. Demak, bizada agarda mabodo qaysidir shifokor xato qilib qo'yadigan bo'lsa, kimni litsenziyasi xavf ostida? Klinikaning litsenziyasi xavf ostida. Tushunasizmi? Chet eldachi har bitta kishi o'ziga litsenziya oladi va har bitta kishi o'zini qilgan ishiga javobgar bo'ladi. Tushunasizmi? Ya'ni katta ehtimol bilan bu yerda klinikagadan oldin haligi shifokor litsenziyasi xavf ostida bo'ladi. Ya'ni bizada diplom nimani anglatadi? Diplom bu institutni bitirganligini tasdiqlaydigan hujjat. Chet el diplom olishadimi? Olishadi. Diplomga qo'shimcha litsenziya olishadi. Demak, diplom bu institutni bitirdik bo'ldi. Tushundinglar? Institutni bitirdik, qo'limizga diplom oldik va kim institutni bitirgan bo'lsa, deyarli hamma bir xil darajada degani, chunki hamma bitirdi shu bo'ldi. Tushundinglarmi? Endi bizada shu odam institutni bitirganidan keyin shifokor bo'lib ishlashga layoqatlimi yo'qmi? O'zi shifokor bo'lib ishlash ishlashga kompetentmi yo'qmi? Buni baholash uchun alohida litsenziya imtihoni shart. Siz aytishingiz mumkin. Bizani Toshmiyda ham, Sanpiyda ham GOS imtihonlari bor-ku. Misol uchun GOS imtihonlari ham baholaydi-ku deyishingiz mumkin. Do'stlar, chet elda ham bor diplom olishdan oldin diplom imtihoni. Tushunasizmi? Bu alohida tizim, lekin siz shifokorlik litsenziyasini olishingiz uchun unga alohida vaziyatli masalalarga asoslangan alohida aytaylik, siz rostdan ham shifokorlik layoqatga egamisiz, shuni baholaydigan, ya'ni u yerda nima bo'ladi? Communication skills deymiz, ya'ni shifokor bemor o'rtasidagi aloqalarga bog'liq bo'lgan, psixiatriyaga bog'liq bo'lgan va undan tashqari diagnoz, xullas to'rtta kriteriya bor: diagnoz qo'ya olish, undan tashqari klinik fikrlay olish, undan tashqari haligi aytgandek eksperimental ishlarda olgan bilimingizni qo'llay olish va to'rtinchisi shifokor bemor va shifokor o'rtasidagi munosabatlarni to'g'ri o'rnata olish. Shularni baholaydi va shulardan o'ta olsangiz litsenziya berasiz. Tushunasizmi? Shu litsenziya imtihoni, do'stlar, faqat Amerikada emas, juda ko'p davlatlarda bor. Misol tariqasi aytaman. Arab davlatlarida, o'sha Dubay deymizmi, Saudiya Arabiston deymiz, Qatar deymizmi, hammasida o'zini litsenziya imtihoni bor. Misol uchun Dubayda MSTREX, DHA misol uchun Abu Dabida, har bittasida o'zining imtihoni bor. Angliyada misol uchun PLAB imtihoni, Kanadada MCCQ imtihoni, hattoki Turkiyada TUS, STS imtihonlari bor. Xuddi shunaqa Amerikada USMLE. Xo'p, bu litsenziya imtihonlaridan USMLE'ni qanaqa farqi bor? Agarda siz USMLE'ni o'qigan bo'lsangiz, USMLE topshira oladigan darajada bo'lsangiz, qo'ygan imtihonlarni oson topshira olasiz. Nimaga? Chunki USMLE shunaqangi chuqur bilim talab qiladiki, siz bilimga ega bo'lsangiz, qo'ygan imtihonlar siz uchun juda ham oson bo'ladi. Hattoki siz keyslarni ko'rganingizda nisbatan tezroq va hech qanaqa stresslarsiz yechishni boshlaysiz. Agar USMLE darajasida bo'lsangiz, qo'ygan testlarni, ya'ni qo'ygan
litsenziya imtihonlari testlari oson yechasiz. Demak, men tavsiya beraman. Hatto siz litsenziya imtihoniga topshirmayotgan bo'lsangiz ham, O'zbekistonda kelajakda qoladigan bo'lsangiz ham, USMLE beradigan ma'lumot sizga faqat va faqat foyda keltiradi. Gapimiz spot sifatida bitta narsani aytaman. Bitta kasallikni siz gaplashsangiz, o'tadigan bo'lsangiz, USMLE nima qiladi? Nafaqat uni klinikasi, patogenezi, davolanishi, balki uni genetik molekulyar mexanizmini tushuntirib beradi. Agar u genetik kasallik bo'ladigan bo'lsa. Molekulyar darajada qaysi oqsil sintezi buzildi, qaysi oqsil qattiq to'planib qovotdi va bu nimaga sabab bo'ladi, tushunasizmi? Bu nimaga olib keladi? Bu keyinchalik ilmiy ish qiladigan bo'lsangiz, yoki qanaqadir maqolalarni o'qiydigan bo'lsangiz, bu sizga faqat va faqat foyda keltiradi. Keyinchalik bitta ilmiy ish qiladigan bo'lsangiz, buni tub nuqtama nuqta har bitta qadamma qadam tushunishni boshlaysiz, tushunasizmi? Agar siz USMLE'ni o'qigan bo'lsangiz, har qanaqa maqolani siz oson tushuna oladigan bo'lasiz. Demak, siz USMLE o'qigan odam bo'ladigan bo'lsangiz, o'qimagan atrofdagi shifokorlardan sizga katta farqingiz bo'ladi. Hattoki O'zbekistonda keyinchalik qoladigan bo'lsangiz ham. Kelinglar endi gaplashamiz. USMLE'ning o'zi qanaqa etaplardan iborat? USMLE'ning o'zi 3 ta imtihondan iborat. Step 1, step 2 va step 3. Step 2 oldin 2 taga bo'lingan edi. Step 2 CK, ya'ni clinical knowledge va ikkinchisi step 2 CS, ya'ni clinical skills. Hozir clinical skills olib tashlangan, oldin faqat majburiy Amerikaga borib topshirilishi kerak edi. Hozir bu narsa olib tashlandi. Uni o'rniga OET imtihoni qo'yildi. Ya'ni siz ESFMG sertifikatini qo'lga kiritmoqchi bo'lsangiz, ESFMG sertifikati bu Amerikadan tashqarida tibbiyot oliygohini bitirib, litsenziya olmoqchi bo'lsangiz, Amerikada ishlamoqchi bo'lsangiz, shu sertifikatni qo'lga kiritishingiz kerak. Ya'ni shu ESFMG sertifikatini qo'lga kiritishingiz uchun USMLE step 1, USMLE step 2, ya'ni CK va OET ni, ya'ni 3 ta imtihonni topshirishingiz kerak bo'ladi. OET nima? OET occupation English test, ya'ni xuddi IELTS faqat shifokorlar uchun IELTS. Ya'ni o'tta xuddi listening, speaking, writing, reading bo'ladi. Mana shu 4 talasi faqatgina tibbiyotga bog'langan bo'ladi. Nafaqat tilni, balki shifokor bilan shifokor sifatida bemor bilan gaplashish qobiliyatingizni ham tekshiradi. Aynan shularni baholab sizga o'tdi, o'tmadi deb imtihon qog'ozini beradi. Mana shu 3 talasini yig'ib, siz keyin ESFMG sertifikatiga topshiradigan bo'lsangiz, sizga pochta orqali o'sha sertifikatni yuborishadi. Bu imtihonlardan o'tganingizdan keyin va bu litsenziya orqali, ya'ni ESFMG sertifikatini olganingizdan keyin siz xohlagan Amerikadagi kasalxonaga hujjat topshira olasiz shifokor bo'lib ishlash uchun. Tushundinglar? Demak, etaplarini tushundik. Step 1, step 2 va step 3. Step 3 ni siz u yoqda rezidenturaga, Amerikadagi kasalxonalarga ishga kirganingizdan so'ng topshirsangiz bo'ladi. Ya'ni bu majburiy emas. Ishga kirishingizdan oldin ham topshirsangiz bo'ladi, bu sizning xohishingiz, yoki ishga kirganingizdan keyin ham topshirsangiz bo'ladi. Xo'p, endi imtihonning o'zi qanaqa kechadi? Misol uchun step 1 misolda aytaman. USMLE step 1 7 ta blokdan iborat. Har bitta blok 40 ta testni o'z ichiga oladi. Umumiy 280 ta testni siz bir o'tirishda, ya'ni bir kunda ishlab chiqishingiz kerak bo'ladi. Umumiy sizga 8 soat vaqt beradi. Har bitta blokka 1 soatdan vaqt. Umumiy 8 soat ichida siz 280 ta kez ishlab borasiz. Xo'p, demak, bu yerda nima bo'ladi? Dastlabki 15 minutda sizga umumiy testni tushuntiradi. Qaysi knopkani bossang, qaysi darcha nima ma'noni anglatadi, hammasini tushuntiradi sizga. Agar siz 15 minutni tashab ketadigan bo'lsangiz, bu sizga qo'shimcha dam olish uchun vaqt bo'ladi. Ya'ni bu videoni siz oldindan internetdan ko'ra olsangiz bo'ladi. inbme.org degan saytdan ko'ra olsangiz bo'ladi bu tutorialni. Endi qolgan 45 minutni o'zi rostakasin dam olishingiz uchun berilgan vaqt. Demak, umumiy hisobda 1 soat haligi 7 ta blokni vaqtidan tashqari 1 soat sizda qo'shimcha dam olish uchun vaqt bo'ladi. Va har bitta blok uchun 1 soat dedim. Agar siz shu 1 soatda vaqtliroq yechib chiqadigan bo'lsangiz, qolgan vaqt sizga dam olishingiz uchun qo'shilib ketaveradi. Umumiy hisobda demak 8 soat ekan. Kelinglar endi testni o'ziga qaytamiz. Test qanaqa formatda bo'ladi? Test multiple choice questions. Multiple choice degani bir nechta sizga optionlar beradi, variantlar beradi. Ya'ni bir nechta variantli, ko'p variantli test ekan. Ko'p variantli degani sizga variant beriladi, lekin bittasi to'g'ri bo'ladi har doim. Xo'p, test deganda biz oddiy testmi? Yo'q, vaziyatli masala. Savolda har doim vaziyatli masala bo'ladi. Bemor keldi, mana shikoyatlar bilan, mana bunaqa istoriyasi bor, tarixi bor.
mamlaka laboratoriyasiga yarash, mamlaka aytaylik tekshirganda narsalar aniqlandi. Savol, bu bemorga qaysi dori bersa holati yaxshi bo'ladi? Shu masalan mana shunday savollar beradi. Va bu savollarga javob berish uchun albatta biz USMLni chuqur o'rgangan bo'lishimiz kerak. Ya'ni bu vaziyatli masalaning o'ziga xos ustunlik jihati siz olgan bilimlaringizni bu keyslar orqali hayotda ishlatishingiz oson bo'ladi. Ya'ni teoriya bilan nazariya bilan amaliyot o'rtasidagi barier qisqaradi, do'stlar. Tushundinglarmi? Xullas, bugun gaplashilgan asosiy narsalarni men yig'ib beradigan bo'lsam, birinchi o'rinda litsenziya imtihoni. Siz litsenziya imtihonini topshiradigan bo'lsangiz, siz kompetent ekanligingiz tasdiqlanadi. Tushunasizmi? Siz rostdan ham kompetentsiz. Siz rostdan ham shifokor, yaxshi shifokor bo'lib ishlay olasiz degan. Ikkinchisi, siz agar shu litsenziya imtihonini o'qiydigan bo'lsangiz, O'zbekistonda qoladigan bo'lsangiz ham, siz qolgan shifokorlarga nisbatan juda ham katta ustunlikka ega. Keyingisi, agarda siz litsenziya oladigan bo'lsangiz, chet elda shifokor bo'lib ishlash huquqingiz bo'ladi, ya'ni imkoniyat bo'ladi sizga. Chunki bu juda ham katta imkoniyat beradi sizga. Va eng asosiysi, siz USMLE o'qiyotganingizda eng oxirgi standartlarni o'rganasiz. Va eng asosiysi, guidelineslarni o'rganasiz. Guidelines degani nima degani? Sizdan oldin juda ham ko'p olimlar biror bir kasallikda nima ish qilish kerakligini o'ylab bo'lishgan. Siz bitta kasallikka duch kelganingizda, agar u tipik holat bo'ladigan bo'lsa, oldindan klinik fikrlashingiz shart emas, do'stlar. Tayyor berilgan, mamnaqa bo'lsa, mamnaqa bo'ladi. Shuni siz o'rganasiz va sifatli va tez davolay olasiz. Bu sizni haliga aytganda yana teoriya bilan amaliyot o'rtasida, nazariya bilan amaliyot o'rtasidagi barierni qisqartiradi. Siz USMLE o'qigan bo'lsangiz, bilingki, hozir o'qiyotgan ma'lumotingiz hozir ishlatilyapti. Bilingki, hozir ishlatayotgan dorizlar va metodikalar hozir bor va hozir qilinyapti. Bilingki, siz o'qimayapsizmi, demak bu olib tashlangan yoki bo'lmasa, aytaylik, hozir ishlatilmaydi. Tushunasizmi? Va eng asosiysi, siz o'qiyotgan narsalarni siz bilib turibsiz, mana mana shu narsalar katta ehtimol bilan men hozir klinikaga chiqsam, hayotda ko'raman shu narsani. Hayotda bu dorilarni ishlata olaman, hayotda bu metodikalarni ishlata olaman deb o'qiyapsizmi, sizga katta ustunlik beradi. Shuning uchun men tavsiya beraman, do'stlar. USMLE haqida birinchi marta eshitayotgan bo'lsangiz, hoziroq qiziqing. Men shu videoning tagiga o'zimizni akkaunt nomerlarini qoldirib ketaman. Ma'lumot uchun telefon qiling. To'liq ma'lumot berishdan biz har doim mamnunmiz. Agarda siz USMLE haqida oldin eshitgan bo'lsangiz, do'stlar, hozirdan imkoniyatingiz darajasi, ingliz tilini biladigan bo'lsangiz, hozirdan boshlang. Bu sizga faqat va faqat foyda keltiradi. Sog' bo'linglar, o'zingizni